Eshik. Sen kimga keraksan, shoir zamon? Telefoning soquv, qo'ng'iroqlar jim. Chamasi oqibat qochib qoldi-yu, ahvolingni so'rab kelmadi hech kim. Sen kimga keraksan, shoir zamon? Buzuq televizor chiqarmas unin, eshik taqillasa, ochma shoshilib, kelsa montyor kelar so'rab elektr pulin. Sen kimga keraksan, shoir zamon? Xotin nolib tursa, kimga kerak she'r? Pul deydi g'ichirlab she'r yozsam stol, pul deydi har qadam bosganimda yer. Sen kimga keraksan, shoir zamon? Derazadan qara ko'kka mo'ltirab, hammasiga chidash mumkinu, biroq qo'shni chiqmay tursin qarzini so'rab. Sen kimga keraksan, shoir zamon? Shoshma, kimdir eshik chertdi oxir. Har qalay, bu xayol emas shekilli. Bunday kunda faqat yo'qlaydi Tohir. Xuddi o'zi ko'z oynasi bor. Ko'ngli sezib siqilsam kelib qoladi. Quchog'ini ochib, mehr uzatib, meni dardlarimni bo'lib oladi. Sen kim?